Bugungi uchrashuvda Najaf Aliyevga hozir dastlabki hujum zarba to'p darvoza ustunini yuqorilab maydon tashqarisiga chiqib ketganligini ko'ryapmiz. Sizni ko'rlab eronlik yosh futbolchilar to'pni egallab olishyapti va navbatdagi hujum golga aylandi zarba va qadri futbolchi bozlari mana 14-chi daqiqada turnirdagi eng chiroyli gollardan birini guvohi bo'ldik. Eronliklar qandaydir mana shu yoshligidan ogohlantirildi. Afg'onistonda hujum zarba hisob 1-1 o'yindan tashqari holat ekan. Bitta gol urishganda afg'onistonliklar lekin o'yindan tashqari holatdan kiritildi gol. Takrorlafani ko'ramiz. Bor edi. Ofsayt bor edi. 3 nafar futbolchi oldinda qolib ketgandi. To'p qaytarib yuborildi, lekin hujum davom etyapti. Yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin. O'yinni davom ettiradi. Darvozaga to'g'ridan to'g'ri zarba. Qancha kuchli edi darvozaga. Zarba. Darvozabonga o'tkazilishi. Hozir yaxshi zarba darvozabon bu safar ham o'z o'rinda. E'tibor bering, zarba ham aniq bo'ldi. Eronga qarshi o'yinda durang natija qayd etish bu juda muhim o'zlari uchun. Yaxshi hujum mana. 2 nafar futbolchi turibdi. Nimaga hozir o'zi kirib bordi? Nargi tarafda 2 nafar futbolchi. Hakam to'p maydon tashqarisiga chiqib ketsa bunga ruxsat beradi. Erondan hujum to'p jarimadancha stak hisob 2-0 mi? Yo'q. Bugungi o'yinda o'zi darvozabon juda ham yaxshi harakat qildi. Nazi. Nasibulloh. Afg'oniston